Buxoroda faxriy yorliq olmagan bitiruvchi direktorning ustiga suv sepib yubordi. Bugun 25-may kuni Buxorodagi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchi so'nggi qo'ng'iroq bayram vaqtida maktab direktori ustiga suv sepib yubordi. Bu haqda viloyat xalq ta'lim boshqarmasi xabar bermoqda. Qayd etilishicha mazkur holat viloyat xalq ta'lim boshqarmasi mas'ullari tomonidan o'rganilgan. O'rganishlar jarayonida maktabning 11-sinf bitiruvchisi o'tkazilgan tadbir davomida unga faxriy yorliq berilmaganidan norozi bo'lib, jahl ustida maktab direktorining ustiga suv sepib yuborgani aniqlangan.